Obunachimiz ham yutuqlarni olib ketdilar. Shunaqangi qiynayapsizlar. Nima, mani qiynashmi maqsad? Nima bunaqa o'ynaysizlar? Bu obunachim ham men bilan birga bir o'ynadi. Mendan 10 ta счёт olib, akkauntni yutib oldi va akkauntni qo'llariga topshirdik. Isbotlarni ko'rishinglar mumkin. Agarda sizlar ham har bitta счёт inglarga 60 UC dan olib, yo bo'lmasa agarda kuchinglar yetsa 10 ta счёт ola olsanglar, слабый telefonda bo'lsa ham 10 ta счёт ola olsanglar, bitta akkaunt mendan. Shartlari juda ham oson. Ko'chaga chiqib ketmon chop demayman. Просто gina shu videomizga bitta like bosib qo'yishingiz kerak. Bosing, bosing, или menga obuna bo'lib qo'yishingiz kerak. Hali sizga ko'p kerak bo'laman. Va kommentariyaga kirib IDingizni qoldirib qo'ysangiz, o'zim друзья tashlab o'ynayman. Juda ham ko'pchilik menga obuna ham bo'lmagan, kommentariy yozyapti, или личка larimga yozyapti. Like ham bosmagan. Bitta like bosib qo'ying, omadingiz kelar. Men peshonaga yozgan bo'lsa, siz bilan ham o'ynayman.